o'yinlar hammaga yaxshi kayfiyat deb yana bir maydon terma aytamiz. Shu bilan o'z bizning palovimiz ham pishib qoladi, yon boshidan oshib qoladi. Agar innamasan qaynab qo'yib bir tomonga tushib qoladi degan. Yaxshilab betan qo'ymasan, betan chalog'ingda kim bilsin. O'ylaganda o'ylamasan, alvan alvan so'ylamasan. O'ylaganda o'ylamasan, alvan alvan so'ylamasan. Armaturlarni baylamasan, ay temirchiligingda kim bilsin. Osmonda ayda yetolmasan, o'ynab o'ynab kulmasan, yuz minglarda olmasan, ha mana litan foyda. Yuz ming rublda olmasan, ha mana litan foyda. Boyrada bo'lib toshirib, olham olham jo'shirib, mana litta jirsan ay, olg'in oyliqda davran. Jursan og'ajon 120 mana har oy quvib jargin uyinga ay davri davran surishlaringa ay yil oralab yurishlaring 120 qovmasang davranjon qoplamaydi peterda yurishlaring